Assalomu alaykum, Jasur aka, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Ishlayapsizmi? Kecha yo'lda bo'lib qolib, video qilolmay qoldim, to'g'risi charchab qoldim. Tinchmisiz aka, sog'ligingiz yaxshimi? Ha, yo'ldaman mana aka, mana беседка da yotdim mana bitta. Yo'lda сварка qiladigan akalarni беседка si bor ekan, shu yerda kechqurun kelib shu yerda yotganman mana endi aka. Endi hozir, Xudo xohlasa, yo'lga chiqamiz. Soat ham 6:30 bo'lyapti. Inshaalloh yo'lga chiqamiz endi aka. Tinchmisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Ishlayapsizmi? Jetmet qalay? Jetmetmi? Jetmet. Jetmet. Ha, Jetmet. Tinchmisiz aka? Sog'ligingiz yaxshimi? Xudo xohlasa, inshaalloh harakatdamiz endi, yo'lga chiqaman endi hozircha turib. Mana yerda yotib qoldim mana aka. Ancha-muncha vaqtida telefonga qarolmay qolsam uzr aka, yo'lda odamlar ko'p, telefon Facebook bo'lib qolyapti.